Yigitcha to'y ham o'tib ketibdi. To'ydan keyingi kecha kuyov ichib kelibdi. Yigit kirdi eshikdan, nozik qizga tashlandi. Qiz ham qochdi biridan, quvlashmochoq boshlandi. Kuyov dedi, to'xtagin, qaynatmagin qonimni. Qo'limga tushsang agar chiqaraman joningni. Qo'rib qo'ygin divonni, allalab uxlataman. Ushlab olsam, inangni ko'zingga ko'rsataman. Jon borida qochdi kelin, axiri charchab qoldi. Kuyov ana shundan keyin kelinni ushlab oldi. Endi kuyov kelinni nima qilsa qiladi, qanday o'tar bu kecha buni Farhod biladi. Ertasiga sho'rlik qiz enasiga arz qildi. Dedi, kecha kuyovingiz yurak bag'rim qon qildi. Nima bo'ldi jon qizim? Yomonmikan yigitcha bir boshidan gapirchi, nimalar bo'ldi kecha? Kecha eshitgan kuyovingiz avval rosa quvdilar, yetib oldi oxiri tong otguncha urdilar. Ro'molimni oldi-yu, qaytardilar qo'limni, aylantirib soldi-yu, ko'kartirdi ko'zimni. Nega qochding? Uying kuygur, salimnamay turgunda, xotin bo'lsang eringni aytganini qilginda. Na qilayin oyijon, yonidan qo'zg'atmadi. Bu alkash kuyovingiz tonggacha uxlatmadi. Uxladi, men qochdim, chartash nima bilmadik, kuyovingiz bilan tonggacha xola o'ynadik. Hech narsa bo'lmabdi-ku, diyona kulibdi. Dedi, qizim oldingda qancha kecha turibdi. Endi senga Allohdan sabr toqat so'rayman. Keyingi hayotingda omad va baxt tilayman. Uylanmagan 91lar xola o'ynamanglar, hazillashib birovni qizini qiynamanglar.